Assalomu alaykum do'stlar. Yana bir kerakli ilovamiz. Kimda-kim uy qurmoqchi bo'lsa yoki uy qurish niyatida bo'lsa, o'zini uyini proyektini bemalol tuzib olsa bo'ladigan prilojeniyamiz. Bu Planner 5D ilovamizni bu uzlon versiyasi, ya'ni hamma narsalar ochiq bunda. Agar Play Marketdan yuklab olsangiz, bunda juda ko'p narsalarni ochish uchun Pro nimasini sotib olishingizga to'g'ri keladi. Lekin bunda esa hamma narsani ochiq mehosizlarga ko'rsataman. Xo'sh. Mana men o'zim proyekt tuzayotgandim. Bo'raymanki nima qilib. Dush, hammom, xolos. Endi bu yerda qaranglar. Pro versiyasida buni juda ko'p nimalari yopiq turadi, ya'ni hozir bu 3D shaklda turibdi. 2D ga o'tkazamizda. Endi bu yerdan qarang. Oynalarga, deraza romlarga kirsanglar, bu yerda mana shu 5-6tasi ochiq turadi-da, Play Marketdan yuklab olsanglar. Bunda esa mana hammasi ochiq. Xo'p, arkalarimiz hammasi bosilib ketdi. Hammasi ochiq. Mana bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu yerda room door. Xullas, eshiklarimiz mana hammasi ochilgan, ya'ni bu Pro versiyasini uzlom qilingan mana. Hamma eshiklar bor mana. Qanaqa eshik kerak bo'lsa. Bas hamma narsa bor. Stubeng, zinapoya desa, har xil zinapoya, har xil turdagi zinapoyalar bor. Hammasi ochiq, bemalol ishlashidan mumkin. Tumba desa, tumbalar ham bor. Garaj nimalarini eshiklari. Zaborlar bor mana har xilidan. Xullas qaysi kerak bo'lsa bu Pro versiyasi kresha, ya'ni tom qismi bor mana. Bemalol qo'yishlar mumkin. Xohlagancha, xohlagan shaklingizda tom qismlar. Pro versiyasini uzlom qilingani bemalol foydalanishingiz mumkin. Ko'rasizlar, hamma narsa ochilgan. Endi bu mebelga o'tsanglar, qaynlar mebelda ham hammasi ochilgan. Xohlagan mebelingizlar bor. Xohlagan mebelinglar bor. Bo'lsin, ustiga bitta bossanglar, bu yerda chiqaraman. Bunda o'qib qo'ysanglar ham bo'ladi. Xohlagan joylarga qo'yaverasizlar. Endi bu yerda mebelni ko'rdinglar, mana divan, kreslo, stul. Ko'rasizlar, hammasi ochilgan. Mana bu uzlon versiyasi. Planner 5D ilovasini Pro versiyasining uzlon versiyasi. Nima kerak bo'lsa hammasi bor. Dekor desalar, dekor ham bor, mirror. Ko'rasizlar, xullas hammasi ochilganda bemalol agar erinmaydigan odam bo'lsa uyini cho'tki qilib taxlasa bo'ladi mana shu ilova orqali. Bunda kvadratlarni ham, metrlarni ham xullas hammasini juda to'ppa-to'g'ri ko'rsataman. Televizor tagiga qo'yiladigan nimalar, kiyim ilish uchun mana tumbalar va tortmali, xullas hammasi ochilgan, bemalol xohlaganini foydalanishi mumkin. Bu yerda daraxtlar, qaranglar, daraxtlar ko'rasizlar, xohlagan narsani pul. Bassenlar bor bu yerda mana. Xohlagan shaklda bassen ham qo'shilishi mumkin. Garaj ham. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, mana garajlarni ochib, o'sha garajga xohlagan mashinani qo'yib qo'ysa bo'ladi. Massikl, velosiped ham bor ekan, lighting, bu chiroqlar. Uyni oldiga, xullas, zavorlarga, devorlarga qo'yiladigan. Xullas, nima kerak bo'lsa, bu Pro versiyasi mana shu yerdan bemalol izlatib kerak narsani ingizcha yozsanglar, poyskchadan izlatsanglar bo'ladi. Bu yerda izlab o'tirmay, nilchani bilsanglar, mana shu yerga shuni yozasizlar, уже chiqadi. Xo'sh, endi buni qaranglar. Mana bu men proyektim, o'zim tuzayotgandim. Endi mana bu 3D-ni bossanglar, mana sizlarga ko'rinishi proyektdi. Undan o'tirish men esimdan chiqib ketibdi. 8-20 o'ziga bosib yuribmiz. Xo'sh, mana
bu yerda qanday ko'rish bor, uni ikki dini tagidanmasdan uni qanaqa ko'rish bor. Devorlarini nima qilib ko'rsatadi? Ichkariga kirsanglar, nima ana xona agar bu yerda mana first personni bossanglar, ichkaridan ko'rsatadi mana. Bu annam uchun. Ko'rinmadi. Oynamızı teskari qo'yib qo'yibsiz, bu tomonga qarab turish kerak edi. Novo rejimda, bu rejim bizga kerak emas. Mana, bu rejimda ko'rsatlar ham bor, anaqa ko'zga taqiladigan ochkilar ham bo'lsa, bemalol kirib, ko'rishingiz mumkin. Mana bunday telefonni bursanglar, o'sha xonaga qarab ketaveradi. Xuddi ichida o'zlar yurgandek bo'lasiz. Nasana ko'rdinglar. Keyin bu yerda yana bitta ajoyib narsasi bor. Mana bu room qo'shayotganda, mana birinchisini bossanglar, mana bu yerda bu ilovani o'zi sizlarga qanaqa room qo'yishni tavsiya etadi. Oshxona, mana kitchen, office, children room, ya'ni dediskami, vannami, yotoqxonami, living room. Mana bu yerda agar bolalar yotoqxonasi, endi bu yerda proyektini tanladingiz, o'zlarga yoqadigan mana pastdan proyektini tanlaysizlar. Qanaqa bo'lsa xo'p, mana buni qatallaymiz. Nextni bosasizlar, endi bu yerda sizlarga razmerini bor, qaranglar. Bu ikki yonini razmeri bu. Nechchi metr bo'lishligi. Ko'rasizmi? Razmeri, xo'p. Mana shunday qilik. Tavakkal 450. Endi bu yerda qarang, pastda har xil turdagi nimalar bor. Mana, o'zi taxlab beradi mana shunaqa qilib. Ko'rinyapmi? Hamma narsasini o'zi avtomatik qo'yib taxlab beradi. Agar sizga boshqacharoq kelsa, boshqacharoq fason kerak bo'lsa, mana pastda ko'p. Har xildan bor, o'zlarga yoqadigan nimada bemalol qo'yishlar mumkin. Mana klassik bo'lsa, klassik dedi. Modern bir industrialist. O'zi joylashtirib qo'yaveradi avtomatik. Internet yaxshi ishlasa, ko'rasan, bemalol o'zi joylashtirib qo'yaveradi. Bu ne tolka bu bolalar yotoqxonasini, bolalar xonasi, hamma xonani mana shunaqa o'ziga qo'ysizlar, o'zi ham chotki qilib beradi sizlarga. Hamma mebel nimalari bilan, deraza romlari bilan tayyor. Endi bizaga bu kerak emas, bu yerdan chiqamiz. Xo'sh, endi bu ilovamizni hozir sizlarga ko'rsataman. Qayerdan yuklab olish mumkin bu ilovamizni? Telegramga kirasizlar. Telegramga kirib, tag Shermay Abdullay, mana taklif havolasini videoni opisaniyasiga ham yozib qo'yaman. O'sha yerdan bemalol o'tib, mana shu Planner 5D ilovasini yuklab olishingiz mumkin. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Video jichcha foydali bo'lsa, like bosib qo'yinglar, like. Obuna bo'lib qo'yishni ham unutmanglar.